Xo'p, mana shularni qilib olsam bo'ldi. Keyin yotib dam olsam ham bo'ladi. Yomon charchadim lekin. Ya, menga nima bo'lyapti? Axir bu yerga bug'doy-ku. Xo'p, mayli. Kompot, Kompot, Ha, nima deysan, Jitel? Kompot, yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Shunchaki biroz charchadim xolos va uyqum kelyapti. Bo'ldi. Ha, shuni ayt, undan ko'ra uxlab keyin turganingdan keyin qilsang bo'ladi-ku. Axir men 5 gacha qilishga ruxsat bergan-ku. Ha, to'g'ri aytasan. Birinchi yotib dam olganim ma'qul. Bo'lmasa hozir shu yerni o'zida uxlab qolaman. Undan ko'ra bor tezroq uxlada va soat 5 da turib qolgan ishlaringni qilib qo'yasan. Ha, to'g'ri aytasan, Jitel. Haqiqatdan ham gapingda jon bor. Unda soat 5 dan keyin qilaman. Ha, bo'pti, unda boraver. Agar xohlasang, menga o'zim aytib qo'yaman. Aytib qo'ysang yaxshi bo'lardi. Mayli, Jitel, men borib uxlay. Barcha salom do'stlarim, sizlar bilan men Kompot. Xush kelibsiz mening yangina videomga do'stlar. Xullas, men nimagadir kechasi bilan kompyuter o'ynadim va ertalab kecha ko'zim ishib va uyqum kelib ketdi. Xullas do'stlar, hozir uxlamasam bo'lmaydi. Bo'lmasa bilmadim. Hozir hushimdan ketib qolaman do'stlar. Uxlamasam bo'lmaydi. Uxlashim kerak. Xo'p, kompyuterimda kechagi o'yinimni davom yana o'yinga chalg'iyapmanmi do'stlar? Undan uxlashim kerak. Hech qanday o'yin yo'q, mayli. Uxlab qo'ya qolganim yaxshi. Xo'p, xo'p. Mayli, unda men ham uyimga ketsam bo'ladi. Xo'p. Xo'p, xo'p, mana Kompot ham uyga kirib ketdi. Endi xohlaganimcha bezorilik qilsam bo'ladi. Endi Kompot menga xalaqit qilmaydi. Axir men Grifferman-ku. Xo'p, mayli. Xo'p, Kompot uxlayapti ekan. Endi xohlagan ishimni qilsam bo'ladi. Xo'p, nima qilsam ekan, a? Mayli, ketdim. O, mana shu yerni TNT bilan portlataman. Axir men Grifferman. Menga hech kim hech narsa deya olmaydi. Stop, nima Kompotmi? Kompot ovoz kelyapti. Qoch, qoch. Ha, yomon tush ko'rdim do'stlar. Shuning uchun uyg'onib ketdim. Axir ko'p ham uxlaganim yo'q edi. Bilmayman nimaga yomon tush ko'rdim. Undan ko'ra mayli muzdek suv ichib olay, o'zimga kelaman. Biroz chanqagandim ham. Xo'p. Vah, muncha mazza, ichim mazza qildi do'stlar, muzdekkina suv. Xo'p, mayli buni joyiga qo'yib, endi borib yana yotib dam olsam bo'ladi. Menimcha Kompot uyga kirib ketdi. Endi bemalol bezorilik qilsam bo'ladi, lekin shu Kompotni yo'qotishim kerak. Bu qishloqdan vahshiy yo'qotib yuborishim kerak. Har safar menga aytdi. Hop, qani, hop, mana o'sha narsa. Endi borib jitellarni o'zimga bo'ysundirsam bo'ladi. Hop, jitellar qayerda ekan, a? Hop, hop, qani ketdim. Xo'sh, jitellar, mana buni qaranglar, qo'limdagi zo'r narsani ko'ryapsizlarmi? A, a, nima bu? Nima bu? A, a, a. Menimcha bo'ldi degan umiddaman. Xo'p, jitellar, hamma meni eshityaptimi? Ha, eshityapmiz. Jitellar, hozir hamma jitellar yig'iladi va Kompotni uyini ko'tarib bu yerdan uzoq-uzoqlarga olib ketasizlar. Umuman Kompot qaytib kelmaydigan joylarga. Hamma eshitdimi? Bu meni sizlarga buyrug'im. Hamma shu buyruqni bajarishi shart. Xo'p, Griffer, sen nima desang shu bo'ladi. Ha, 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 urre, men o'ylab topgan narsa ishladi. Endi Kompot bu yerdan yo'q bo'ladi. Ha, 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 xullas hozir hamma jitellarni yig'inglar va Kompotni uyini ko'tarib bu yerdan olib ketinglar. Xo'p, Griffer, sen aytgandek bo'ladi. Biz unda ketdik. Aha, boringlar, unda tezroq Kompot uyg'onib qolmasidan tezroq Kompotni uyini ko'tarib olib ketinglar. Kompotni o'zi ham ichida ketsin, o'ziga bilinmasin. Xullas tezroq boringlar, sizlarga buyruq. Xo'p, hamma tezroq borsin. Xo'p, Griffer. Grifferning buyrug'i bajariladi. Kompot, sen bu yerdan ketasan. Kompot, sen bu yerdan Grifferning buyrug'i bajariladi. Kompot, sen bu yerdan ketasan. Kompot, sen bu yerdan ketasan. Kompot, sen bu yerdan ketasan. Voy, voy, voy. Mazza qildim boru. Menimcha soat 5 bo'lib qolgan bo'lsa kerak. Va ha, aytganimdek soat 5 bo'libdi. Ha, mayli. Xo'p, endi turib ishlarimni qilsam bo'ladi. Ancha yaxshiman do'stlar. Boyagi ahvolimdan ancha yaxshiman, chunki men uxlab turdim. Xullas do'stlar, stop, men tush ko'ryapman. Xo'p. Nima? Axir men qayerdaman? Tushunmadim. Axir axir qanday qilib meni uyim bu yerga ko'chib turib qolgan bo'lishi mumkin? Axir men boyagina qishloqda edim-ku. Nima bo'lyapti? A, ay oyog'im. Nima bo'lyapti do'stlar? Axir men boyagina qishloqda edim-ku. Tushunmadim. A, nima? Axir men qanaqa qayerdagi o'rmondaman men tushunmadim. A, tog', daraxtlar, tushunmadim. Men tush ko'ryapmanmi do'stlar yo? Do'stlar, men tush ko'ryapman. Stop, soat 5. Hammasi yaxshi. Hech qanday tush emas. Axir qanday qilib men bu yerdaman? A, endi nima qilsam ekan? Qishloqni topishim kerak. Axir lekin qishloq qayerda bo'lishi mumkin? Qayerga yurishni ham bilmayman. A, telefonda lokatsiya tashlab qo'yganda aytgandek o'sha kuni bir житель o'sha lokatsiya bo'ylab boraman. Xo'p. Endi u житель qayerda qoldi ekan a? O, mana topdim do'stlar. Xo'sh, mana lokatsiyani ham topdim do'stlar. Endi qishloqqa borsam ham bo'ladi. Axir nimaga, qanday qilib uyim bu yerda paydo bo'lib qolgan bo'lishi mumkin? Men buni tagiga yetishim kerak. A, tushunmayapman. Axir kim meni uyimni bu yerga tashlab ketadi? Axir meni uyim katta va og'ir. Axir вообще tushunmayapman. Xo'p, mayli, tezroq qishloqni topishim kerak. Ketdim. Xo'p. Va mana kelib qoldim. Va mana o'sha 13-qishloq. Va nihoyat topdim. Iya, житель lar, Grifer. Tushunmadim, житель larning ko'ziga nima qilgan? Sekinroq borishim kerak. Sekinroq, sekinroq, sekin. A, житель larning ko'ziga nima qilgan? Grifer. Axir ularni boshini aylantirib olgan. Grifer o'ziga bo'ysundiryapti житель larni. Nima deyapti? Tushunmadim. Gapi yaxshi eshitilmayapti. Ha ha ha, yaxshi bo'ldi житель lar, hammalaringga ofarin. Kompotni o'yini shunday ko'tarib olib ketoldinglar. Hammalaring zo'rsizlar. A, a, men tushundim. A, Grifer bularga житель larga buyruq bergan va житель lar meni uyimni o'sha yerga olib tashlagan. Men bunga chidab tura olmayman. Hoy Grifer, bu yoqqa kel. Ma, ma. Xo'p, endi bu narsa meni qo'limda. A, a, Kompot, Kompot, faqat iltimos, faqat iltimos, iltimos menga hech narsa qilma, iltimos Kompot, iltimos. Hamma житель lar o'z holiga qaytsin. Xo'p, mana житель lar o'z holiga qaytyapti. A, tushunmadim. Biz bu yerda nima qilyapmiz? Kompot, Grifer? A, xullas hozir men sizlarga hammasini tushuntirib beraman. Mana bu yaramas Grifer sizlarni boshinglarni aylantirib oldi. Mana shu matoh orqali. Nima? Grifer, bu nima qilganing? A, a, kechiringlar, men shunchaki hazillashmoqchi edim. Bu yoqqa kel, yaramas. Men seni adabingni berib qo'yaman. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, yaramas. Nima qilganing axir bu? Bu yoqqa kel. A, житель lar yetib oldinglarmi? Grifer qan a, nima? Grifer? Ha, ha, biz uni dabdalasini chiqardik va narsalari tushib qoldi va o'zi qochib ketdi. Aha, tushunarli. Grifer xullas sizlarni mana shu narsa bilan boshinglarni aylantirib boshqardi. Ha, bu axir men buni internetlarda ko'rgan edim. Ha, xullas endi men sizlarni bir qilgan ishlaringizni aytaman. A, qanaqa ish ekan? Xullas meni uyimni Grifer sizlarga aytib, uzoqlarga olib ketib qoldilaring. Xullas sizlar qildinglar. Yuringlar-da. A, Kompot, axir sen bizni qayerga olib kelding? A, nima, uying bu yerda nima qilyapti? A, mana shu uyimni sizlar bu yoqqa olib keldinglar-da. A, yo'q, ey jinimisan, biz hech narsani eslolmaymiz. A, eslolmaysizlar-da mana bu narsa bilan sizlarni boshinglar aylantirganidan keyin. Xullas bu narsani ishlataymi yoki uyimni o'zinglar yaxshilikcha olib borib qo'yasizlarmi? Olib borib qo'yamiz, olib borib qo'yamiz. Xo'p, mayli, unda qani hamma tez-tez olib borsin. Xo'p, mayli obunachilar, shu video shu joyda o'z nihosiga yetdi. Ko'rdinglar nimalar bo'lganini. Yaramas. Xullas endi tezroq qishloqqa borib olgandan keyin afsuski anavi ishlarimni qila olmadim-ku. Mayli, endi ertalab qilaman. Xo'p do'stlar, endi men